Бюджетный roq gilam so'ragan mijozlarimizni e'tiborina bugun Asiya Karpet gilam zavodida ishlab chiqarilgan Larena kolleksiyasini 2-3 xil dizayndagi, ya'ni klassikadan boshlanib to high-tech dizayngacha bo'lgan gilamlarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Bu gilamimiz arzonligi bilan e'tibor qozongan, lekin bugun aynan ushbu arzon gilamni скидка ga tushirganmiz. Videoni oxirina deyin ko'rsangizlar, hamma ma'lumotlarni tushuntiramiz. Bu gilamimiz xalqimizga yoqadigan qizil ranglar aralash oq gullari bilan kombinatsiya qilib to'qalgan. Ikki yon chetini e'tibor bersangizlar, sachoqlar ham bor. Bu gilamimiz narxiga nisbatan sifatli qilib to'qilgan, oralari tig'iz, uni ipliklari chiqib hech narsa bo'lmaydigan gilamlarimizdan. Bu faqatgina bir xil gilam emas, hozir boshqa dizayndagilarni ham ko'rsatamiz. Bu ikkinchi xil dizaynimiz молочный bilan серый ranglar kombinatsiya qilib ishlangan, ko'rishlaringiz mumkin. Hozir uchinchisini ko'rsatamiz. Bu uchinchi dizayndagisi, ko'rishlaringiz mumkin, скромный qilib to'qilgan, high tech dizaynda. Ko'pchilikka klassika yoqadi, ko'pchilikka high tech yoqadi. O'zlaringiz xohlagan birini tanlayverasizlar. Ushbu Larena kolleksiyasini to'rtinchi рисунка si hisoblanadi, ko'rishlaringiz mumkin. Молочный цвет lar kombinatsiya qilib chiroyli dizaynda to'qilgan. Bu gilamimizni dizayni ko'pchilik klientlarimizni ko'nglidan joy olgan desak, mubolag'a bo'lmaydi. To'rt xil variant ko'rsatdik sizlarga. Bemalol kelib turib, to'rt xil variantdan ham cheklanmagan miqdorda 85 000 so'mdan emas, biza скидка ga qo'yganmiz 55 000 so'mdan cheklanmagan miqdorda xarid qilsangizlar bo'ladi, плюс Urganch shahri bo'ylab доставка si bilan. Qolgan hududlar ham kelishilgan tarzda доставка qilib beramiz. Hammangizni Urgas hamda Asiya Karpet gilamlar bazasida kutib qolamiz, kelaverasizlar.